Shahvobekmi? Yonidagi kim? Yur men bilan. Ha, singlar. Kim bu? Ey, yo'qda sen emas. Kim bu? Ha, sinfdoshim aka. Qaysi sinfdoshing? Ha, ismi Shohruz ismi. O'zini tili yo'qmi? Tilboy aql. Ey, meni vachlik qilma. Xo'sh, isming nima? Shohruz. Shahlo qaysi maktabda o'qigan? 28 aytyapsizmi aka? Ha, 28-maktabda. Ana, Sen aralashmay turgin. Shahlo maktabni nechinchi yil tugatgan? ha 2014 tugatgan aytyapsizmi aka? Ha, 25-may tugatgan. Voy, ana qarang, sanasigacha aytib beryapti sinfdoshim. Aka, o'zim. Men futbolga nech pulga olasiz, ha? Bo'pti, o'zingiz gaplashavering. Xo'p. Shahroni birinchi ustozi kim? Zamira opa. Nima edi birinchi ustozining ismi? Zamira opa dotdilar, ha? Zamira opa mana aka nima bunaqa qarayapsizlar, sharmanda qilib. Aka, bu yoqqa o'tiring, men o'zim gaplashaman. Nexia 300 ga nechta benzinda? Aka, gapirmayman. Gapiring o'zingiz. Yaxshi, bitliqi bu yoqqa o'tibdi. Shahlo Alifbey bayramida qanaqa harf bo'lgan? P. P? Aniqmi? P ekan. Fmi? Balki adashayotgandirsan. B. Ana ko'rdingizmi aka, sinfdoshim mana bu harfi bo'lganman. Aka, to'g'ri aytyapti. Haqiqatan sinfdosh ekan. Shahlobek, 5 minutdan keyin ko'chani boshda seni kutaman. Kechikma. Voy, ustim rasvo qildi. Yangi futbolga ozgina degan. Yaxshi, ham sizga Daniyel yotatib qo'ygan. Keyingi safar dovdiramasdan sraz ayting, biz akalarim sezib qolishadi, lekin zo'raylang. Ha, bitliqi. Aka!